Avvalambor assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugungi mavzuyimiz ya'ni hozir Shanxay degani men o'qiyotgan joy, ya'ni Shanxay Tajing Dashini 1 yillik shu nech pul rasxod bo'ladi, qanaqa bo'ladi, masalan, o'qish puli bo'lsa, yotoqxona, yeb ichish, kiyim kechaklar, taxminan mana shular narxlarini aytib o'taman, ya'ni shu yangi kelayotgan studentlar uchun, masalan, o'zini hisobidan kelayotgan studentlar uchun, masalan, o'qish puli hozirda hozir biz hozir dollar narxida aytaman, dollar deb chiqaman, ya'ni 3000 dollar o'shanda o'qish puli bo'ldi 1 yilga. Ana undan keyin 1.5 ming dollar yotoqxonaga, ya'ni yotoqxona taxminan o'sha 45 yuandan tushadi kuniga. O'shanda 1 yilda, ya'ni 2 semestr 1.5 ming dollar bo'ladi. Ana undan keyin bilet, ya'ni kelib-ketishingiz Shanxaygacha endi bilet o'sha to'g'ridan to'g'ri O'zbekiston Toshkentdan yoki de Shanxayga yo'qda, ya'ni sizlar yoki de Urumchi orqali yoki Pekin orqali kelasiz Shanxayga. Shuncha o'sha bilet taxminan 400 dollar atrofida bo'ladi. Shanxaygacha kelish, Shanxaydan yana qaytib ketish yana 400, ya'ni borib kelish shunda 800 dollar ketyapti. Ikkiga 75 dollar O'zbekistonda viza qildirishingiz, ya'ni shu X1 mi X2 ga viza qildirasizlar. Ya'ni shu Xitoyga kelish uchun. Kelgandan keyin yana viza cho'zdirish kerak. Bu cho'zdirish shu 1 yilga 400 yuan bo'ladi. Taxminan shu 70 dollar 75 dollar atrofida bo'ladi. Ikkiga xo'sh, ovqatlanish taxminan 1250 dollar atrofida ketadi. Agarda ko'chada ovqatlanib, uyda ham ovqat tayyorlab tursangiz, ana o'shanda 1 yilga 3000 dollar ketyapti. Ya'ni jami bo'lib taxminan shu 8500 va 9000 dollar atrofida bo'ldi. Lekin hozir o'sha ko'pchilik mana shu Xitoyda, ya'ni aynan mana shu u yerda o'qiyotgan hamyurtlarimizdan so'radim, aytishligi bo'yicha bu nima so'z, nevegin ekan deb xullas. Shu aytishlari bo'yicha, ya'ni shu Xitoy kelayotganda hozirda masalan grant degan narsalar bor, ya'ni full scholarship. Bu degani yotoqxona bilan ta'minlaydi, o'qishni o'zi qoplaydi, ikkiga o'sha stipendiya beradi har oy. Tinchgina mana shunaqa qilib hozirda ularni yo'llanishib ketgan, ya'ni shu grant sotadigan shu firmalar chiqib ketgan. Shu firmalarga murojaat qilib olishingiz mumkin, lekin ehtiyot bo'lib, hushyorroq bo'lib va keyin iloji boricha aynan shu firmadan o'tganlik ketgan studentlar bo'lsa, o'shalarga aloqaga chiqib, rostdan ham o'qiyaptimi yo yo'q, rostdan ham shu stipendiyasini beryaptimi, yotoqxonalar sharoitlari qanaqa, o'qish qanaqa deb ulardan birinchi so'ranglar-da, ana undan keyin firma bilan shartnoma qilib shu pulini to'laysizlar. Keyin yana eslatib o'tish kerakki, bu hozirgi aytib o'tgan narxlarimiz hammasi aynan mana shu Tajing Dashida o'qisangiz, ya'ni mana mashhur universitetda o'qisangiz taxminan mana shunday o'qish pullari bo'ladi, lekin qolgan universitetlarda ozgina boshqacharoq farqi bor. Agarda umuman boshqa shahar bo'lsa, umuman boshqacha narx bo'ladi. Unaqa 9000 dollarga bormaydi. 6500-7000 dollar atrofida bo'ladi. Chunki Shanxay shu o'z o'rnida aytib o'tish kerakki, shu ekonomika jihatdan juda ham yuqorida o'sha Xitoy bo'yicha. O'shaning uchun ozgina qimmat shaharligi uchun o'qish ham bu yerda ozgina qimmat. Ana o'shaning uchun boshqa shaharlarga tanlasangiz ham bo'ladi. Masalan, internetlardan ham qidirsangiz chiqib keladi. Video yoqqan degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa, like qilana, ayamizlar. Sizlar bilan bir mohir Hamidullayev bo'ldi. Rahmat.